Dada, qo'shnimiz Abdurahmon aka o'tib qolibdilar. Ya. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bu nima degani? Biz Allohnikimiz va Allohga qaytamiz. Bu duo. Inson olamdan o'tganda yoki boshiga biron bir musibat tushganda o'qiladigan duo. O'g'lim, senga o'rgatishim shart. Har bir ota o'z farzandiga o'rgatishi shart bo'lgan narsalardan biri bu so'nggi manzilga kuzatish. Dada, men qo'rqyapman. Qo'rqma, bolam. Diqqat bilan eshit. Kun kelib men o'lsam nima qilasan? Birinchi navbatda o'zingni qo'lga olasan. To'g'ri, bu qiyin. Lekin o'zingni qo'lga olishing shart, chunki sen erkaksan. O'lim bo'lganiga ishonch hosil qilsang ham, tez yordamga qo'ng'iroq qil. Qarindoshlardan birinchi galda amakingga xabar ber. Yotiqlik bilan gapir. Masalan, dadamni mazasi qochib qoldi deysanmi? Oiladagi ayollarni o'zing nazorat qil. O'rtoqlarimdan Sobir amakingga xabar berasan, qolganlarga u xabar beradi. Qabristonga borib go'rkov bilan gaplashasan, g'assol bilan gaplashasan, masjidga borib imom bilan gaplashasan. Ularni javobidan kelib chiqib janoza vaqtini belgilaysan. Sen belgilaysan, chunki sen erkaksan. Dada, g'assol kim? Mayitni yuvib kafanlaydigan kishi. G'assolga albatta qarash. Agar iloji bo'lsa, g'assolni maslahati bilan meni o'zing yuvib, o'zing kafanla. Dada, men qo'rqyapman. O'g'lim, o'likdan nega qo'rqasan? Tirikdan qo'rq. Qolaversa, o'sha sen qo'rqayotgan o'lik men bo'laman. Janozaga odamlar yig'iladi. Janoza o'qilishidan avval imom savol beradi. Marhumni odamlar bilan oldi berdisini kim hal qiladi deydi. Hech kimdan qarzim yo'q. Mabodo o'shangacha qarz bo'lib qoladigan bo'lsam, bo'yningga ol. Xat hujjat bilan keladigan bo'lsa, albatta to'lab ber. Dada, marhum kim? Marhum hech kim. Hayotda qancha puli bo'lmasin, qanday lavozimda bo'lmasin, o'lgandan keyin hamma bir xil. Marhum. O'g'lim, yana davom ettirishim mumkin. Lekin qo'shnini janozasiga chiqishimiz kerak. Yur.